O'rtoqlar, 5-oktyabr, mana 10 turlik стропила mizdan ketyapti. O'rtoqlar, 10 turlik стропила miz arzondan kelgan yana, o'rtoqlar. 126 000 so'mdan qilib beramiz donasi. 10 turga 3 5lik стропила mizni, o'rtoqlar. Keyin mana tur bundan, xo'sh, 2 tur, bundan 10 dona ketyapti. 6 metrlik стропила miz 10 turlikdan. Keyin mana bu 4 metrligidan yana 12 dona ketyapti, o'rtoqlar. 4 metr 10 turlikdan buni donasi 90 000 so'mdan qilib beramiz. Keyin mana 10lik taxtamizdan qilib berganmiz. 4 metrlik mo'rlat uchun 60 000 so'mdan. Keyin mana bu 4,5 metrlik balonlarimizdan 15 dona qilib berganmiz, o'rtoqlar. 4,5 metr balonlarimiz 145 000 so'mdan chiqyapti donasi. Ideal mana 4,5 metrlik balon uchlari, mana bu orqasini ko'rishinglar mumkin, o'rtoqlar. Mana стропила, mana balonni oldlari. Мощный, мощный 4,5 metr ideal balonlar, o'rtoqlar. Qaysi qishloqqa ketadi, Baxtat tog'a? Yomcha? Yomchi qishlog'iga ketyapti ekan. Mana kelaverasizlar, manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, Chorshanba. Rahmat, Baxtat tog'a. O'rtoqlar, kelaverasizlar. Balon, hamma narsa bor, xudo xohlasa. Ha, reykalarimiz kesilgan. Ideal arzon cheriklarimizdan. Keyin mana shiferlar ortilyapti.